Ishoning, bunaqa mazali yupqa yeb ko'rmaganingiz aniq. Dunyodagi eng mazali xamirlari yupqagina yupqa tayyorlashni o'rgataman. Buni tayyorlash juda ham oson. Birinchi bo'lib yog'ga ko'pgina piyozni solib, ketidan sabzi, tuzni solib qovuramiz. Uni ketidan qiymamizni solib qovurishda davom etamiz. Sardagimizni uzoqroq vaqt qovuramiz. Xuddi shunaqa bo'lganda olovni o'chiramiz. Endi xamir tayyorlaymiz. Oddiygina tuzli suvga o'rtacha qattiqlikda xamir tayyorlab olamiz. Xuddi shunaqa zuvalachalar yasab, qo'limizda bosib chiqib, ingichka juvada birinchi ochib olamiz. Keyin 3-4 ta xamirni ustma ust qilib, xuddi shunaqa qilib yoyib olamiz. Endi yupqamizni yupqa pishiradigan tavaga qo'yib, orqa oldiga qiyma surib pishirib chiqamiz. Yupqa pishiradigan tavangiz bo'lmasa, duxovkalisidan foydalansanglar ham bo'ladi. Xuddi shunaqa qilib yupqalarimizni tugib chiqamiz. Juda ham mazali, ilikdek yumshoq bo'lib chiqqan yupqalarimiz tayyor. Video foydali bo'lgan bo'lsa, albatta o'zingizga saqlab oling.